Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari, Kreativ futbol kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga o'zbek futbolida ro'y bergan eng qiziqarli va muhim yangiliklarni taqdim etishga harakat qilamiz. Albatta videoni boshlashdan oldin mehnatlarimizni qadrlagan holda like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Demak, biz videoni boshladik. Cannavaro Azizbek Turg'unboyevni nima sababdan tarkibga jalb qilmaganini tushuntirdi. O'zbekiston terma jamoasi murabbiyi Fabio Cannavaro Azizbek Turg'unboyevning nima uchun jahon chempionatiga olib ketilmayotgani haqidagi savolga javob berdi. Azizbek Turg'unboyev nima sababdan terma jamoaga jalb etilmadi? Buni biz uning jismoniy holati bilan bog'lasak bo'ladimi yoki boshqa bir sabab bormi? Men Aziz Turg'unboyev bilan jarohatdan keyin alohida gaplashib o'tganmiz. Men o'sha suhbatga unga aytganman. Turg'unboyev jarohatdan keyin yanada ko'proq o'zini ustida ishlashi kerak. Maydonga qaytdi, ba'zi o'yinlarda jamoasiga yordam berdi. Lekin uning maydondagi harakatlari hamda o'zini tutishi meni yetarlicha ishontira olmadi. Men Aziz Turg'unboyevni juda yaxshi bilaman. Uning darajasini, terma jamoada qilgan oldingi mehnatini, muhim o'yinlardagi xizmatlarini alohida e'tirof etish kerak. Afsuski, bu futbol. Futbolda bunday holatlar bo'lib turadi. Shuningdek, men ko'proq meni ishonchira olgan futbolchilarni chaqirganman. Bundan tashqari, oramizda hech qanday shaxsiy muammo yo'q, deya aytib o'tdi italiyalik mutaxassis. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Fabio Cannavaro ishtirokidagi matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Assalomu alaykum hammaga. Jahon chempionatiga jiddiy tarzda tayyorgarlik ko'ryapmiz va juda qattiq ishlayapmiz. Barchamiz mundialga uchib ketishni intiqlik bilan kutyapmiz. Murabbiy etib tayinlanganimdan keyin murabbiylar shtabi bilan birgalikda barcha futbolchilarni kuzatib bordik. Kimdir terma jamoaga chaqirilmagan bo'lsa, demak u o'z o'yini bilan hali meni yetarlicha ishontira olmagan. Terma jamoaga jalb etishda futbolchilarning yoshiga e'tibor bermadim. O'zini ko'rsatgan, munosib bo'lgan futbolchilarni chaqirdim. O'tgan hafta yig'inni boshladik va nazorat uchrashuvida ishtirok etdik. Hozir jamoaning jismoniy holatini yaxshilash ustida ishlayapmiz. Barcha futbolchilar bor kuchi bilan mehnat qilmoqda. Maqsad jamoaning jismoniy tayyorgarligini yanada kuchaytirish. Assotsiatsiya rahbariyatiga alohida rahmat aytaman. Ular biz uchun barcha zarur sharoitlarni yaratib bermoqda. Fabio Cannavaro. Jahon chempionati biz uchun katta tajriba beradi. Osiyo kubogida natija uchun kurashamiz. Fabio Cannavaro. O'rtoqlik uchrashuvlari uchun imkon qadar kuchli va raqobatbardosh raqiblarni tanlashga harakat qildik. Bunda murabbiylar shtabi bilan muntazam muloqot olib borib, mavjud ma'lumotlar va tahlillar asosida biz uchun eng foydali bo'ladigan terma jamoalarni sarab chiqdik. Kanada musobaqa mezboni sifatida yuqori darajadagi futbol muhiti va ajoyib atmosfera yaratishi shubhasiz. Bu esa futbolchilarimiz uchun muhim tajriba bo'ladi. Niderlandiya esa Yevropaning eng kuchli terma jamoalaridan biri hisoblanadi. Ularning o'yin uslubi va taktik yondashuvi ma'lum jihatlari bilan Portugaliya terma jamoasiga o'xshash. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining xalqaro federatsiyalar bilan yo'lga qo'yilgan samarali hamkorligi bizga ana shunday kuchli raqiblarga qarshi o'yin tashkil etishda katta yordam berdi. Ishonamanki, ushbu uchrashuvlar orqali jamoamiz o'zi uchun muhim xulosalarga ega bo'ladi, futbolchilarimiz esa yuqori saviyadagi uchrashuvlarda tajriba olishda davom etishadi. Jamoa safiga chaqirilgan futbolchilarni tanlashda o'zim munosib deb hisoblagan nomzodlarga tayanib ish yuritdim. Masalan, Jaloliddin Masharipov katta tajribaga ega. Agar u optimal sport formasiga chiqsa, jahon chempionatida jamoaga katta foyda keltirishi mumkin. Abbos Fayzullayev kuni kecha gol urdi. Shuningdek, u mehnatkashligi va jangovar xarakteri bilan ham ajralib turadi. Shuningdek, Abduqodir Husanov va Eldor Shomurodov hozir yaxshi holatda. Ba'zi futbolchilarimiz jarohat yoki o'yin amaliyoti yetishmasligi sabab optimal formada emas, ammo hali vaqt bor va ular tez orada tiklanishiga ishonamiz. Eng muhimi bu biz uchun ilk jahon chempionati. Shuning uchun futbolchilarga ortiqcha bosim emas, aksincha o'yindan zavq olish ruhini berishimiz kerak. Men jamoamizning bor kuchi bilan xalqimiz uchun munosib ishtirok etishida ishonaman. Yanvar oyida bo'lib o'tadigan Osiyo kubogidagi guruhimiz juda qiziqarli va kuchli raqiblardan iborat. Har bir o'yin biz uchun jiddiy sinov bo'lib, maksimal e'tibor va tayyorgarlikni talab qiladi.
Mening asosiy ambitsiyalarimdan biri Osiyo Kubogini yutish. Biz bu maqsad yo'lida bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Jahon chempionati esa biz uchun tajriba maydoni bo'lsa, Osiyo Kubogida esa natija uchun kurashamiz.